kimyoviy reaksiya tezligi 12 ikkinchi test reaksiya berilgan 2 a plyus b hosil bo'lyapti 2C. demak psiximetrik koeffitsiyentlari bilan berilgan reaksiya bizga 2 mol a modda bilan 1 mol b modda reaksiyaga kirishib 2 mol C moddan hosil qilgan reaksiya demak boshlang'ich konsentratsiyalar a b C moddalarining konsentratsiyalari berilgan demak 6 5 4 boshlang'ich konsentratsiyalar bular reaksiyani o'rtacha tezligi berilgan o'rtacha tezligi 0.4 mol taqsim litr minut berilgan demak v o'rtacha 0.4 mol taqsim litr ko'paytirilgan minut bu degani har bir minutda 0.4 mol taqsim litr konsentratsiya o'zgaradi reaksiyaga kirishayotgan moddalar bo'lsa kamayadi reaksiya natijasida hosil bo'layotgan moddalar bo'lsa ortadi chunki vaqt o'tishi bilan reaksiya natijasidagi moddalar hosil bo'ladi reaksiyaga kirishayotgan moddalar esa kamayib reaksiyaga kirishadi ho'p Xo, shuni hisobga olgan holda endi nol to'rt mol taqsim litr ə, tezlik uch yuz sekundda qanday bo'lishini ya'ni uch yuz sekunda konsentratsiya qanchaga o'zgarishini topishimiz kerak demak bu tezlik bizga minutda berilgan uch yuz sekunda ham minutga o'tib olishimiz kerak yoki tezlikni sekundga o'tsak ham bo'ladi endi hozir sekundni minutga o'tib ishlaymiz uch yuzni oltmishga bo'lsam o bu oltmish sekund har bir minutda oltmish sekund borligi uchun bo'lyapman buni besh minut chiqadi demak besh minut vaqt ichida reaksiya sodir bo'lgan reaksiya borgan agar har har bir minutda nol to'rtga o'zgarsa konsentratsiya 0.4 ni ko'paytiraman 5 ga. bu yerda chiqadiki demak 2. -5 -2 bu endi reaksiyani o'rtacha tezligi tenglamadagi koeffitsiyenti 1 bo'lgan modda uchun tegishli bo'ladi tezlik ya'ni bu moddani tezligi emas reaksiyani tezligi reaksiyani tezligi tenglamadagi koeffitsiyenti 1 bo'lgan moddani tezligi bilan teng boshqa moddalarni tezligini topish uchun yonidagi koeffitsientiga ko'paytirish kerak reaksiyani tezligini masalan a moddaning tezligini topish uchun reaksiyani tezligini a moddaning koeffitsientiga ko'paytiramiz agar reaksiyani tezligi 0.4 bo'ladigan bo'lsa yonidagi koeffitsienti 2 a moddaning tezligi 0.8 bo'ladi C uchun ham xuddi shunday C moddaning tezligi ham demak 0.8 bo'ladi faqat b moddaning tezligi demak 0.4 bo'ladi bu yerda chiqqan konsentratsiya o'zgarishi 2 mol taqsim litr bu b modda uchun tegishli ho'p a modda va s modda uchun nol 5 beshga ko'paytiramiz bu yerda 4 chiqadi 4 mol taqsim litrga o'zgaradi a modda va C modda faqat bir biridan farqli ravishda a modda kamayadi C modda oshadi ya'ni C modda hosil bo'ladi a modda reaksiyaga kirishadi ho'p a modda 6 mol bor edi to'rt molga o'zgardi ya'ni kamaydi reaksiyaga kirishadigan modda olti minus to'rt ikki qoldi a modda a, b modda besh mol bor edi demak ikki mol reaksiyaga kirishdi mana b modda ikkiga o'zgardi uch qoladi s modda to'rt mol bor edi 4 mol yana hosil bo'ldi mana bu yerda a va s uchun o'zgarish bir xil demak 8 bo'ldi bizga so'rayapti a va s modalarning konsentratsiyalari qanday bo'ladi uch yuz sekunddan keyin uch sekundan keyin ning konsentratsiyasi 2 ikki A C ning konsentratsiyasi sakkiz bo'larekan demak 2 8 degan javob bu a, d